Assalomu alaykum. Aziz bizi ko'rib turgan muxlislarimiz. Kanalimiz a'zolari. Hozir beton quyilish jarayoni quyib bo'ldik. Ustini pardozini beryapmiz. Bu hozir rohat posti oldida qilayotgan zinamiz Majnun tol oldida. Oddiygina Pabraskalik lesinsa zina poya. İniga zinani 1:10 plashatka ham 1:10 joy obshi 40ligi joy razmer 2:40 19 ta stupenka 16 dan tushgan tepada bu manalcha sozgina plashatkasi plashatkalari hozir xlash jarayoni pardoz 5 vatlikda xolasi qilayotgan ishlarimiz sizlarga manzur bo'layotgan bo'lsa yoqotgan bo'lsa kanalimizga obuna bo'linglar, like bosib qo'yinglar. Oldindan hammanglar uchun e'tiboringlar uchun rahmat. Zagazinglar bo'lsa qo'ng'iroq qilishinglar mumkin. Telefon nomerimizni yozib qoldiramiz.